Assalomu alaykum azizlar. Ko'plab nodavlat va davlat tashkilotlari bizga taklif bilan chiqadi. Xodimlarimizga motivatsiya kerak. Xodimlarimiz ishda yonish sindromi bo'lyapti xodimlarimizda. Buni oldini olishimiz kerak. Xodimlarimiz o'zaro bir-biri bilan bo'lgan munosabatlari yaxshi emas. Xodimlarimizning qaysidir ma'noda mijozlarga bo'lgan munosabatlari yaxshi emas. Bularni bartaraf qilish uchun bizga treninglar kerak deb taklif bilan chiqishardi. Biz har doim bunga rad javobini berardik. Aynan ana shu rad javobini bermaslik uchun biz yangi kurs boshladik. Bu kurs professional trenerda tayyorlash kursi. Sizda muammo bo'lishi mumkin yoki muammo bor sizda. Siz trening qanday tashkil etishni bilmaysiz. Sizda yetarlicha bilim bo'lmasligi mumkin. Bilim bor, ammo sizda ishonchsizliklar yuqori bo'lishi mumkin. Treninglarni qanday tashkil etishni va qanday samaradorlikka erishishni bilmasligingiz mumkin. Va aynan shu muammolar ham qaysidir ma'noda oldini olish uchun biz ushbu kursni tashkil etdik. Bu kurs sizga nima beradi? Siz har qanday tashkilotga diagnostika qo'ya olasiz. Har qanday tashkilotga mos keladigan dastur tuza olasiz. Har qanday tashkilotning qadriyatlariga to'g'ri keladigan ishlarni amalga oshira olasiz. Va eng muhimi, sizda qo'rquvlar, hayajonlar, ikkilanishlar bo'lmaydi. Eng muhimi shundaki, siz Nova psixologiya markazi bilan birgalikda hamkorlikda faoliyat yuritish imkoniyatiga ega bo'lasiz va biz sizga shartnoma asosida qo'shimcha daromad ham to'laymiz. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Bu kursda kim ishtirok etishi mumkin? Bu kursda barcha inson ishtirok etishi mumkin. Siz talaba bo'lishingiz mumkin, siz mutaxassis bo'lishingiz mumkin, siz nomutaxassis bo'lishingiz mumkin, buning ahamiyati yo'q. Shoshiling, ishtirokchilar soni chegaralangan. Qabul esa boshlandi.